Rustamdek, tongni qanday qarshi oldingiz bugun? Bilasizmi, bugun tongni juda ham katta shoshilish bilan, juda ham katta o'sha mas'uliyat bilan boshladim desam bo'ladi, chunki bugungi tong aynan tasvirga olish jarayonlari bilan boshlandi. Albatta, lekin har bir insonning o'ziga xosligi bo'ladi. Masalan, tongni kimdir yaxshi musiqa bilan, yoki uyg'onganda qaysidir bir meva bilan, yoxud o'ziga xos bir gulga qarash bilan, yoki derazalarni ochish bilan, yana nimadirlar bilan boshlashadi. Endi ulgursangiz-ku, shunaqa boshlash xayrli albatta. Lekin ko'zingizni ochsangiz, u ishga borishingiz kerak bo'lgan vaqt bo'lgan bo'lsa, bir daqiqaning ichida yuvinib, kiyinib, taranib hammasiga ulgurishning o'zi ham erta tongdan katta bir shiddatni taqdim etib qo'yadi-da. To'g'ri, bu borada hech narsaga qarashga vaqt topilmaydi demoqchisiz. Siz nimalarga qaradingiz? Nimalarni tomosha qilishga ulgurdingiz bugun? Bilasizmi, juda bir qimmatli ma'lumot o'qigandim. Aynan uxlashdan oldin yostig'ingizni ostiga chiroyli bir gul yoxud kitob yoxud olma mevasini qo'yib yotsangiz, ertalab turishingiz bilan aynan uni kayfiyati sizga ta'sir ko'rsatadi. Yo'q, qoyil, yaxshi aytmadingiz. Olma qo'yib uxlasangiz, ertalabgacha u oltin aravaga aylanib qolar ekan. Eng muhimi, inson o'zini nimadirga ishontirish va ertalabdan bugun kun davomida kayfiyatim a'lo darajada bo'ladi, yoxud kichik bir detaldan ham ilhomlanish bu kun davomidagi o'sha rejalaringizga yaxshi ijobiy ta'sirini ko'rsatadi. To'g'ri aytasiz. Va bugun biz ham o'sha vaqt g'animatligidan ilhomlangan holda shoshilib, garchi studiyamizga kirib kelgan bo'lsak-da, undan ham hikmat izlagan holda a'lo kayfiyatda dasturimizni boshlashimiz kerak. Lekin hali salomlashmadik, bilasizmi? Shuncha gapni gaplashdik. Hozir muxlislarimiz ham ertalab qanday uyg'ongandim degan savollar bilan o'zlariga qarashyapti. Qaysidir ma'noda erta tongni shunchaki emas, kunning o'sha boshlang'ich nuqtasini yuqori kayfiyatda va eng muhimi yaxshi rejalar tuzgan holatda qarshi olsangiz, kun davomida ana shunday tadillik sizga hamisha hamroh bo'ladi. Assalomu alaykum, mana shunday rejalarni tuzgan aziz yurtdoshlar. Assalomu alaykum, Madaniyat va Ma'rifat telekanalining aziz muxlislari, Tong nafasi dasturining ashaddiy ixlosmandlari. Tong sizga xayrli bo'lsin, biz boshladik. Qaysidir opa xonimiz, aka xonimiz, bu jonimiz, eh bolalarim, esingiz qursin, hali dastur so'ngida salomlashardingiz, deyotgan bo'lsalar kerak. Bu o'ziga xos yondashuv, qarshi olasiz. Marhamat. Lara sizga xush kayfiyat tilaydi albatta. Mana shu yo'ldagi o'ziga xos ijodiy namunalarimizni qarshi olasiz. Bizda suhbatdoshlarimiz bor. Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti o'qituvchisi, Shuhrat medali sohibi Rasulbek Abdurahmonov hamda ularning shogirdlari Temurbek Yusupov studiyamizda mehmondalar. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Nasibimiz xush ko'rdik. Xormanglar endi ijodlar bilan. Charchamayapsizlar? Salomat bo'linglar. Sizlaringizdan xormanglar ijodlar bilan. Rahmat. Shogirdingiz albatta, shogirdimiz shu hozir men ish faoliyatimni Yunus Rajabiy nomidagi O'zbek milliy musiqa san'ati instituti dostonchilik kafedrasida o'qituvchi sifatida olib boryapman. U yerda ko'plab dostonchilik yo'nalishlari o'qitilyapti. Hozir O'zbekistonda bor mavjud bo'lgan Surxondaryo, Qashqadaryo, Xorazm baxshichilik maktablari, Qoraqalpoq baxshichilik, jirovchilik maktablari o'qitib kelinmoqda. Bu yerda ko'plab ustozlarimiz ham bor, professor, dosent ustozlarimiz. Shulardan talabalardan bittasi mana Temurbek shogirdimiz, ham baxshi, dostonchi, ham sozanda. Endi ham sozandaligi shu yerda Xorazmda baxshilarimiz jo'r bo'lib kuylashadi. Masalan, yonida tor, doira, bulamon, qo'shnay bilan jo'r bo'lib kuylashadi. Endi baxshi bo'lgandan keyin ham tor, ham doira, ham bulamonni ham o'rganib qo'yish kerak. Bular ham torda qo'shiq aytib beradilar, dostondan parchalar, ham doira chalib bizga bugun yordam beradilar nasib bo'lsa. Aynan mana shu hozir dostonchilik yo'nalishida ta'lim berib kelyapman deyapsiz. Shu yo'nalishga qiziquvchi o'sha yoshlarimiz ko'pmi hozir? Albatta ko'p. Endi shu davlatimizda san'atga, madaniyatga, ayniqsa maqom, dostonchilik yo'nalishlariga qiziqish ortib borayotgandan keyin mana har xil tanlovlar, festivallar, xalqaro tanlovlar tashkil qilinib, keng miqyosda targ'ib qilinyapti. Bunga albatta yoshlarimiz qiziqish bildirmoqda. Mana musiqa maktablaridan bolalar, san'at va musiqa maktablaridan shu baxshichilik yo'nalishlari ochilgan. Keyin ikkinchi bo'lagi san'at kollejlari ixtisoslashtirilgan san'at maktablarida baxshichilik sinflari ochilgan har bir viloyat, har bir tumanda. Qolaversa 2000
2021 yıl oku yılında mana prezidentimizni tashabbuslari bilan şu O'zbek Milliy musiqa san'at instituti tashkil qilindi. U yerda maqomchilik hamda baxshilik o'qitib kelinmoqda. Temurbek ham mana shu yo'lda qiziquvchilarining bir namunasi deyishimiz mumkin. Temurbek qanday qilib bu sohaga, aynan bu yo'nalishga bo'lgan qiziqishingiz paydo bo'ldi? Nimalarni ta'sirida deb o'ylaysiz? Bizlarda bo'lgan birinchi shu san'atga bo'lgan qiziqish, ustozlarga bo'lgan havas. Shunga qiziqib, havas qilib shu yo'nalishni tanlaganman. Dastlab qayerda o'qigansiz? Dastlab men kollejda o'qimaganman. Kollejda o'qigan paytimda boshqa yo'nalishda o'qiganman-da. Keyin havas qilib shu yo'nalish ochilgandan keyin xursand bo'lib, ustozlardan ta'lim olib, o'rganib, shu ustozimga havas qilib shu institutga kirganman. Xayr bo'lsin. Xorazm yo'nalishidagi baxshilik maktabini o'qiganman. Baxshilik maktabida tahsil olganman. Rasulbek, aynan Xorazm baxshilik maktabini boshqa maktablardan farqli jihatlari nimalarda deb o'ylaysiz? Endi farqli jihatlari ko'p. Endi buni bir marta ko'rgan inson ham anglab olishi mumkin. Masalan, ko'p aytilib kelinmoqda, har joyda, har intervyularda, har chiqishlarda, har nimalarda aytib kelamiz. O'zi ustozlarimiz ham ta'kidlab o'tadi. Surxondaryo, Qashqadaryo, Samarqand, Sirdaryo, Navoiy u joylarda azaldan o'sha ichki ovozda, do'mbara yordamida kuylaydigan baxshilar urf-odat bo'lib kelingan, an'ana bo'lib. Xorazmda esa Qoraqalpoqda ochiq ovozda shu xuddi klassik qo'shiqlarimizga o'xshab dostonlarni she'riy tarafi ochiq ovozda aytiladi, lekin nasriy qismi bayoni o'sha shevada, xorazmcha, Qoraqalpoq, Surxondaryo, Qashqadaryo yo'nalishida aytiladi. Shunday farqli yo'nalishlar bor. Endi ular ham ichki ovozda bo'g'izdan hayyaray deb kuylaydi, qo'lida sozi do'mbira bo'ladi. Bizlarda Xorazmda, Qoraqalpoqda oldinlari dutor bo'lgan. Hozir Qoraqalpoqda saqlanib qolgan bu. Keyin shu 20-yilning boshlaridan o'sha dutor cholg'usini yurtimizga tor kirib kelishi bilan o'sha dutorda ijro qilinadigan dastonlar torda ijro qilinish urf-odat bo'lib kirib kelgan. Bu urf-odatni maktabni olib kirgan ustozlarimiz shu Xorazm hozirgi dostonchilik maktabini asoschilaridan biri desa yanglishmaymiz. Buyuk ustozimiz meni bobo ustozim bo'ladi. Ularni o'g'illarida men tahsil olganman. Bola baxshi Qurbon Nazar Abdullayevlar o'sha ustozlar o'sha torni Xorazm dostonchiligiga olib kirganlar. Keyin ular tor bilan o'ziga xos jozibasi bor, o'sha Xorazm maktabini ajralib turishi ham mana shunda. Shunday. Keyinchalik o'sha bola baxshi Qurbon Nazar Abdullayev ustozlarimiz ko'plab dostonlarni ustozlarda o'rganib, o'zlaridan farzandlari ham baxshi bo'lgan. Qolaversa ko'plab shogirdlar ham chiqargan. Buyuk ustozimiz Komiljon Otaniyozov, 3 respublika xalq artisti Komiljon Otaniyozov ham birinchi shu san'atga qiziqishlarini o'sha dostonchilikdan boshlagan. Keyin buni yaxshilab o'rgangandan keyin klassik qo'shiqlar, maqom qo'shiqlarini ham o'rganib, dostonchilikdagi chiroyli kelgan voqealiklarni olib, chiroyli kelgan she'rlarni olib, alohida qo'shiq qilib, el orasida mashhur qilib yuborgan. Bu yo'nalish Qashqadaryo, Surxondaryoda ham keyinchaliklar, masalan, ustoz san'atkorlar Hozila Rahimova, yana shunga o'xshagan Mahmud Namozov ustozlarimiz ham o'sha doston qo'shiqlarini keyinchalik mana hozirlar ham aytib kelishadi. Ularda ham keyinchalik bu urf-odat bo'lib kelyapti. Mukofotlar muborak bo'lsin. Rahmat. Chindan qutlaymiz. Rahmat. Endi har bir ijod ahli deymizmi, umuman mehnatda, harakatda davom etayotgan har qanday o'z kasbining ustasi yaxshi natijalarga, rag'batlarga loyiq. Lekin mana shu rag'batni zabt etgunga qadar bo'lgan bosib o'tiladigan yo'lda hushyor bo'lmoqlik darkor. Nimalarga e'tibor qaratdingiz? Avvalambor ustozlarning o'g'itiga. Ustozlarimiz men o'sha aytib o'tdim, bola baxshi Qurbon Nazar Abdullayev 3ta o'g'illari shu dostonchi baxshi bo'lib yetishgan. Ikkitasi O'zbekiston xalq baxshisi unvonini olganlar. Mani rahmatli ustozim Matyoqub aka Abdullayev baxshi ustozlarim o'sha birinchi musiqa va san'at maktabiga borganimda o'sha ustozdan dostonchilik xalq qo'shiqlari yo'nalishida tahsil ola boshlaganman. Undan keyin O'zbekiston xalq baxshisi Yetmishvoy Abdullayev
Norbek Baxsh Abdullayevlardan ham shu ta'sir olganman. Endi ustozlarimiz ko'p aytgan. Hozir mana shu zamonimizga juda ham to'g'ri keladi-da. Oson erishilgan YouTube'ni mazasi bo'lmaydi deganlar-da ustozlarimiz. Sen shu mana shu dostonchilikni yaxshi qilib o'rgangin, albatta mukofot olasan oxirida. Bir yaxshi narsa kutib turadi, natija kutib turadi seni deb har o'g'itlarda aytardilar. Bir ikkita kemani boshini ushlagan dedi, g'arq bo'ladi dedi. U deganday, u biri ustozdan ta'lim olmagan shogird dedi, har maqomga yo'lg'alar dedi. U deganday shu dostonchilikni mukammal qilib, endi juda mukammal qilib o'rgana olmadik, mayli. Endi qo'ldan hozir ham o'rganib kelyapmiz. Hozirda 90 yoshni qarshilagan ustozimiz bor. O'sha bizni kafedramizda ishlaydilar, professor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Otaxon Baxshim Matyakubov. Endi Xorazmda tahsilni olib, Toshkentga kelgandan keyin ustozni etagini mahkam ushab, ustozdan yana o'rganib kelmoqdaman. Ustozlar shu o'g'itlarini qulog'imizda halqada nima qilib olganmizda, saqlab olganmiz. Tartibli bo'l, intizomli bo'l, san'atkor degan odobli, ikromli ustozlarga hurmati baland bo'lishi kerak. Qaysi ustozni o'zidan bir kun oldin chiqqan san'atkor bo'lsa ham u ustoz hisoblanadi. O'sha biz ham shu mana Temurbek ham bizni ham oldimizdan shu ustozimiz bir narsa degan paytda xo'p deb ularni hamma o'g'itlarini qo'limizdan kelgancha bajardik. Yana ham bajarib kelmoqdamiz va yanglishmadik. Ustozlar to'g'ri qilgan aytgan ekanlar, sekin-sekin marralarga erishib kelmoqdamiz. Ochiq yutug'ingizdan juda ham xursand bo'ldik. Ana endi esa bu mukofotlarga loyiq bo'lgan ijod ahlidan ajoyib bir ijod namunasini tinglasak. Xo'sh, erta tongdan teletomoshabinlarimizga nima taqdim etamiz? Endi shu Xorazm dostonlaridan Oshig'alib Shohsanam dostonidan bir parça ijro qilib beramiz. Shohsanamni to'yi boshlandi. Bundan G'aribjon Halabshirvon yurtinda yurib xabar topib qaytib o'z yurtiga qaytib keldi. Oxirgi marta bo'lsa ham shu to'yidan oldi Shohsanamni bir marta bo'lsa ham ko'rib qolayin, didonni to'yayin dedi. Kelib qarasa o'zini onasi bilan singlisi Halabshirvona 7 yil ketgan G'aribjon onasi bilan singlisini yig'lab-yig'lab hasratinda G'aribjonni ikki ko'zi ojiz bo'lib qolgan edi. G'aribjon tashqarida turib o'g'lini shu onasına salom berdi. Onasi salom alik oldi, lekin o'g'lini tanimadi. İki gözü aciz bo'lib qolgan. Shunda G'aribjon o'zini G'aribjonni do'sti shogirdi qilib uyga kirgandan keyin bir pas dam olib o'tirgandan keyin qarab yursa, yosh vaqtinda chalib yurgan qazma dutori devolda asiqliq turgan edi. Dutorni qo'liga olib, changlarini ortib, zilibon sozlab, bir ikki qo'shiq nomalarini aytib o'tiraverdi. Shunda onasi: "Ey o'g'lim, sen G'aribjonni do'stiman, shogirdiman deb meni aldab tursan. Sana ovozlaring meni G'aribjonni o'g'lima o'xshab ketib turibdi. Soz chalishlaring meni o'g'lima o'xshab ketib turibdi" deb o'z o'g'lini tanimasdan G'aribjonga qarab bir so'z aytadi. "Xorib charchab kelgan aziz mehmonim, o'g'lima o'xshaydi ovozing seni. Tez xabarin bergil chiqmasdan jonim, jonimga mayziydi ovozing seni. Bir o'g'lim ketib tur, ma'lum ketib tur, qo'ynimdan ayrilib ko'zim ketib tur. G'arib oldi meni o'g'lim ketib tur. G'arib ham mayziydi ovozing sen" dedi. Uzoq yo'ldan kelgan aziz mehmonim ey, o'g'lima o'xshaydi ey, ovozing seni. Tez xabarin bergil chiqmasdan jonim ey, o'g'lima o'xshaydi ey, ovozing seni. Balamga mayziydi ey, nolishing seni. Kölümden ördekü lazım getirdir.
koyun din ayrılıp kuzum getirip duran ey oğluma okşayın ey avazım seni balamga meyzidi ey nağılışın seni Könlüm zar buldu yığlam altın iki gözüm kör buldu oğluma oksidiyem ey avazım seni balam gav meyzidiyem ey nağılışım seni Bargan cayge selam balıp sen anın birle savzu sübet kurup sen ya garip sen ya oğlumla yürüp sen ey oğluma okşidiyen ey ağzım seni balam gav meyzidiyen ey nağılışın Qoyilman. Ajoyib ijro uchun tashakkur bildiramiz. Shu o'rinda endi Timurbekni qolaversa, sizni oldinda turgan rejalaringiz haqida qiziqmoqchi edik. Ijod aqli borki, izlanishdan to'xtamaydi, yangi maqsadlarni o'z oldlariga qo'yaverishadi va shunisi bilan ham xayrli bu ijod yo'li. Albatta, endi oldingi maqsadlarimiz tog'day tilasang kirday beradi deganday maqsadlarimiz juda ulkan olib qo'yganmiz oldimizga. Nasib bo'lsa, O'zbekiston Davlat San'at va Madaniyat institutida men magistratura yo'nalishida tahsil olaman. Nasib bo'lsa, o'sha dissertatsiyalarni yaxshi yoqlab keyin yana davom qildirish shu ilm yo'nalishi bo'yicha mana shogirdlarga kafedramizda ustozlar bilan birgalikda dars berib kelmoqdamiz. Ustozlardan o'rgangan dostonlarni, kuylarni, qo'shiqlarni mukammal qilib yana keyingi avlodga qoldirish. Qolaversa, hozir O'zbekistonda men masalan bu 10 yil, 15 yilliklarni bilaman. Masalan, hozir 25-30 yoshga kirgan bo'lsak, bu 10-15 yilliklarda hozirgiday san'atga, madaniyatga bunchalik imkoniyat yaratib berilmagandi. Mana prezidentimiz boshchilik, shu rahbariyat, shu san'at madaniyat kunini ham belgiladilar. Masalan, san'at va madaniyat xodimlari kuni etib belgilandi. Mana yaqinda prezidentimiz tabrik yo'lladilar shu san'at madaniyat ahliga. Har xil ko'rik tanlovlar, konkurslar, festivallar bo'lib kelmoqda. Oldimizda mana Boysun Buxoro festivali bor. Unga shogirdlarni yoki o'zimiz qatnash niyatlarimiz bor. Qolaversa, prezidentimizning shaxsan tashabbuslari bilan Qoraqalpog'iston Bo'zatov tumanida Yoshlar ovozi festivali tashkil qilindi. Bu yil ikkinchi marotaba o'tkaziladi Yoshlar agentligi tomonidan. O'shanga shogirdlarimiz yoki hali o'zimizdan yoshimiz to'g'ri keladi, ularga qatnashish. Qolaversa, doston kechalari tashkil qilish niyatlarimiz bor, hisobot konsertlari berish niyatlarimiz bor. Maqomlarni ham mukammal qilib o'rganyapmiz, klassik qo'shiqlarni ham o'sha qolaversa o'zimizni ijodimizni ham davom qildirish niyatimiz bor. Yangi qo'shiq, yangi kuylarni ustida ish olib bormoqdamiz. Tez kunlarda xalqimizga shu chiroyli ijodlarimiz bilan taqdim qilish niyatlarimiz bor. Niyatlar mo'l, bu bizni juda ham quvontirdi. Timurbek, sizda-chi, qanday maqsadlar bor? Bizlarda ham shu endi men birinchi ilk qadam endi qo'ydim buni olsa oliy dargohga shu ustozlarimizdan o'rganib mukammal darajada o'rganib shu ustozlarni yo'lini buzmasdan shu haqiqiy shogird bo'lib davomchi bo'lib shu o'rganib bilim olib shu ustozlarni yo'lini davom ettirish istagim. Albatta, yutuqlar, muvaffaqiyatlar bar davom bo'lsin deymiz. Dasturimizda sizlarni xush ko'rdik. Ijodiy muvaffaqiyatlarni hamisha
ketini ketiga ulab boravering deymiz. Rahmat sizga. Endi mana shu chiroyli tarona juft bo'lsa, ertalabdan kayfiyatlarni ko'tarish uchun bir shohroqdan. Demak, suhbatimizni ajoyib bir kayfiyatli qo'shiq yakuniga yetkazamiz. Nasib bo'lsin. Hasta vücudum beni örtedi bir yol Ulu gül yüzü handan Ulu gül yüzünün işki demen vağlaçı bülbül Ulu zülfü perişan Ulu gül yüzünün işki demen vağlaçı bülbül Ulu zülfü perişan Kim kelmedi bir dam kaşımızla ol vadesi yalan min vade bir birge vefa eylemedi ki ol vadesi yalan min vade bir birge vefa eylemedi ki ol vadesi yalan ey Kutuda yandı bıcağınım yok sabrı kararım Pervan esmedi iş kutuda yandı bıcağınım yok sabrı kararım Avvazı hüsnün ki salıp ağlama gulgul İl berçesi hayran Avvazı hüsnün ki salıp ağlama gulgul İl berçesi hayran Raqsga tushmay bu ohanglardan ilhomlanmay qolganlar bormi-ka?
Menimcha yo'q va teletomoshabinlarimizda ham a'lo kayfiyat hukm surmoqda deb umid qilamiz. Tashrifingiz uchun, samimiy suhbat uchun, ajoyib ijrolar uchun sizga tashakkur bildiramiz. Rahmat. Xush kelibsiz. Rahmat sizga. Umr karvonida har yangi kun yangi manzildir. Fursat kaftlarida har tong inoyat. Madaniyat va ma'rifat telekanalida tong nafasi dasturi. Yangi mavsumda yangi studiya, yangi qiyofalar, yangicha talqin bilan jonli efirda. Tong nafasi sizning tongi kayfiyatingiz. Dil oyningizda dunyo go'zal ko'rinsin. Tong nafasi bir finjon qahvaning quvvatidan afzal. Tong nafasi bir choynak choyning rohatidan huzur baxsh. Faizli taqdimlar, yorug' tilaklar, yorqin tasvirlar bilan qalbingizga yo'l qidiramiz. Na bo'ldi nigoro, na bo'ldi nigoro, menga aslo qaramaysiz. Tong nafasiga hamohang, raqsga tushing. Tong nafasi sevimli kitoblar qadar ko'ngilga yaqin. Tongi taassurotlaringiz xayrli bo'lsin. Tong nafasida sehrli kuylar ohangrabosi bor. Eng nurli lahzalarda eng munosib taqdimlarimiz faqat siz uchun. Yoshlik chog'imda sen ochilding ko'ngil bog'imda. Tong nafasi bahoriy taqdimlarimiz sizga bo'lsin. Umidaxon, ba'zi holatlarda xotira sizga pand bergan holatlarni ko'rib turasizmi? Albatta, shu kunlarda juda ko'p pand beryapti. Lekin, xotiramiz yaxshi bo'lgani yaxshi ku-ya, ba'zi holatlarda ayrim narsalarni unutib ham turish kerak. Bilasizmi nimalarni? Nimalarni? Gar oshiq esang, zebu takallufni unut. Yaxshi yu yomon ishda tahallufni unut. O'tgan gar irur yomon ta'assufni unut. Kelgan gar irur yaxshi tasarrufni unut. Chindan ham Rustambek, ba'zi holatlarda siz aytgandek unutish ham foydali. Va lekin muxlislarimiz unutishmasin, bizni ijodkorlarimiz mehru muhabbatlari ularga cheksiz. Shu bois oldinda ularga bo'lgan muhabbatimiz asnosida hozirlangan lavhalarimiz, sahifalarimiz bor. Albatta, va biz ushbu suhbatimizni bejiz ushbu kitobdan bir parcha taqdim etish orqali boshlamadik. Kitoblar bilan aloqador bo'lgan lavhamiz e'tiboringiz markazida. Marhamat. Kitoblar tafakkur xazinasining nodir durdonalari. Kitoblarning zarrin varaqlarida olamning ming bir siri yashirilgan. Hayot hikmatlari, oddiy haqiqatlar mujassam. Tafakkur saltanatining oltin kalitidir kitoblar. Bilimlar dunyosiga darichi ochuvchi qudratli tilsi, aqlu zakovat ummonining bebaho durdonasi kitoblar. Tarix haqiqatlarini o'z bag'riga jo etgan kumush sandiq, eng oliy fazilatlarni hosil etuvchi avlodlarga nurli xalq.
Oo, qo'lga kitob olib, nima taqdim etmoqchisiz? Onalar haqida to'rtlik. Hech qachon o'lmaydigan mavzu. Marhamat, bajonidir tinglaymiz. Qo'l silkitib qolar onalar. Xayr desak, munis quchoqqa. Qo'l silkitib tolmas onalar, biz ketar choq yiroq-yiroqqa. Oq sochlarin jimgina tarab, ko'zlari to'rt kutar onalar, bizning ketgan yo'llarga qarab, qo'l silkitib o'tar onalar. Shu oxirgi satrlar biroz og'riqli ekan. Shu o'rinda bir kichik eslatmani aytib o'tmoqchi edim Rustambek. Aynan biz o'sha orzularimiz bilan, maqsadlarimiz bilan deylik, juda ko'p safarlarda bo'lamiz. Masalan, qishloqda yashaydigan onalarimiz shaharga farzandlarining orzulari ushalishi uchun kuzatib qolishadi. Balki mana shu yo'sinda yozilgandir bu she'r. Ammo sizda shunday holat bo'lsa, onalarni hamisha eslab turaylik. Yoxud ulardan biroz yiroqda bo'lsangiz, darroq qo'ng'iroq qiling. Hech bo'lmasa, o'sha telefon orqali hol ahvollarini so'rab qo'ying, chunki ular hamisha kutishadi. Albatta, hayot tashvishlari deymizmi, yoki bo'lmasam o'sha o'ziga xos sinovlar sabab ba'zan o'sha masofalar farzandlar va ota-onalarni birozgina vaqtinchalik ayirishi mumkin ekan va bu holatlarda masofadan turib ham mehr-muhabbatni ulashishingiz mumkin. Agarda sizda ham shunday holat hukm surayotgan bo'lsa, hozirroq keling. Qo'lingizga uyali aloqa vositangizni oling, ularni bir xotirlab qo'ying. Ayni chog'da tong nafasi dasturi sizga bu yo'lda turtki bo'lsa, o'zimizni baxtiyor his etamiz. Va oldinda sizga taqdim etajak lavhalarimiz bisyor, diqqat qilasiz. Qarshi oling. Azal-azaldan xonadonlarimizning bezaklaridan biri bo'lgan, kelinchaklarimizning sarpolarining eng oldi bo'lgan kashtachilik namunalari bizni qiziqtirib kelgan. Siz ularni qanday tikilishi, qanday yuzaga kelishi, qanday bunyod bo'lishi haqida hech o'ylab ko'rganmisiz? Bu galgi hunarmand ustaxonasi sahifasi orqali aynan namanchilikning popobchilik yo'nalishi bo'yicha suhbat uyushtirishni niyat qildik. Ayni paytda biz ustaxonarmand Zamira Zohidovaning ijodiy ustaxonasidamiz. Bu yerda bir necha hunarmand opa-singillarimiz o'zlarini hunarmandchilik namunalarini yaratishmoqda va ayni paytda biz ana shunday hunarmand opa-singillarimizdan biri Shahnoza Umarovani suhbatga chorlaymiz. Assalomu alaykum. Hormang. Biz kuzatib turibmizki, siz ayni paytda qizg'in ijod jarayonidasiz. Hozir nimalarni tikyapsiz? Bizga bu juda ham qiziq. Hozir ish jarayonidamiz. Har xil iplardan foydalanib, suvenir tikyapmiz. Suvenirimizga har xil gullarni rasm solamiz. Mana bu qalampir shakli bilamizki ko'pgina zardo'zlik namunalarida qo'llaniladi. Buni o'ziga xosligi jihatlari nimalarda? Buni ramziy ifodalari nimalardan iborat? Bu qalampir nusxali bizgacha ota-bobolarimizdan o'tib kelgan. Azal ko'z tegmasligi, yomon nazardan saqlashligi uchun tikilgan. Ko'pincha bu zardo'zlik namunalari yosh kelinchaklarimizni sarpalarini bezaydi. Mana shu so'zanalarni ham ko'pincha ularni uylarda ko'rganmiz. Ko'pincha hozirgi paytda aynan voqa tomonlarda ham, vodiy tomonlarda juda unchalik emas-ku, lekin voqa tomonlarda hali hanuz yosh kelinchaklarimizning seplariga mana shu zardo'zlik namunalarini solishadi, quroq yostiqlarini solishadi. Bularning o'ziga xosliklari nimalarda deb o'ylaysiz? Bizda milliy hunarmandchilik hisoblanadi, popobchilik yo'nalishi bilan shug'ullanamiz. Shukungacha shogirdlarimiz juda ham ko'p kelib o'rganishyapti. Asosan so'zana zaldivorlarga tikamiz. Bugungi kunda liboslarga ham juda ham ehtiyoj katta. Milliy liboslarga ham tikyapmiz. Siz tikib bergan liboslar qizlarimizning egniga yarashib turganda o'zingiz ham quvonib ketsangiz kerak. Qanday kechinmalar ko'nglingizdan o'tadi ularni egnida siz tikkan liboslarni ko'rganingizda? Juda ham xursand bo'lib ketaman. Bizning o'zbek qizlarimizga milliy liboslar juda ham yarashadi. Asosan bu mashina ketgan bilan
qo'l mehnat hisoblanadi. Insonning qo'li tikadi. Insonning qo'li shunaqa go'zallik yaratishi mumkinligiga o'zim ko'rib juda ham har bitta ishimdan quvonib ketaman. Albatta qo'l mashinasi bilan zardo'zlik namunalarini tikadigan mashinani farqi bo'lar ekanda, buni farqlari nimalarda kuzatiladi? Ularni qurilish jihatlaridami yoki tikish uslubidami? Har bitta jihatda ajralib turadi. Rassomchilikdan xabardor bo'lishimiz kerak. Bitta mana mana shu suvenir bitishidan oldin buni matoni asosan tabiiy ipdan, tabiiy matolardan foydalanamiz. Xorijdan ham talablar katta. Oldin andoza bichib olib, masalan, yostiq jildigami, suvenirlarga oldin bichib olib, bichig'ini olib, rasm savolamiz, so'ng iplar bilan ishlashga o'tamiz. Bosqichma-bosqich, jarayonma-jarayon davom etadi. Bir xil katta-katta mana so'zana gul ko'rpalarimiz oylab o'tirishimizga to'g'ri keladi. 1 oy, 2 oy, 3 oy. Har birtasi bosqichma-bosqich jarayonlardan o'tadi. Shahnozoppa, bu kashtachilik namunalariga suratlarni kim chizadi? O'zingiz chizasizmi? Asosan o'zimiz chizamiz. Va bunda ranglarni ham his etish kerak, ularni joylashuvi va qaysir ma'noda matematikani, geometriyani ham yaxshi bilish kerak, shundaymi? Albatta. Iplarimizni ham o'zini nomlari bor. Masalan, yashil iplarimizni nomini barikaram deb aytamiz. Siyohni, gunafsha, jigarning iplarimiz 5 ip, har bittasini nomi bor. Bizigacha yetib kelgan, bizga ham davom ettirib, shogirdlarga o'rgatib kelishga harakat qilamiz. Ayni paytda sizning nechta shogirdingiz bor? Juda ko'p. Har bir viloyatlardan. Samarqand, Jizzax, Surxondaryo, Samarqand, Buxoro, Andijon, Toshkentdan. Son sanog'ini hozir aytib bera olmayman, juda ko'p shogirdlarim. Demak, ko'p oilalarga siz rizq ham ulashasiz-da, chunki kimdirga kimdir sababchi bo'ladi. Mana shu bitta hunarmandchilikni o'zini ustaxonasini yo'lga qo'yguniga qadar bo'lguncha vaqtga qancha davr ketadi? Masalan, bitta shogirdingiz o'zini ustaxonasini tashkil etishi uchun. Qizlarimizni zehniga bog'liq. Shogirdlarni zehniga bog'liq deb o'ylayman. O'zim 31 yildan beri faoliyat ko'rsatib kelaman shu hunarim orqasidan. Zehniga bog'liq shogirdlarni bir xil qizlar bir oyda ham o'rganib ketishi mumkin. Bir xil shogirdlarim 3 oy vaqt kerak bo'ladi. Asosan qizlarni zehniga bog'liq deb o'ylayman. Kashtachilikning daromadi sizning qilgan mehnatingizni qoplaydimi? Shu savol hammani qiziqtiradi-da. Albatta qoplaydi. Chunki juda ham mayda ish, ko'z nuringiz ketadi va bunda texnika ham alohida o'rin tutadi, chunki qo'l tez ishlashi kerak, ko'z tez ishlashi kerak. Mehnatlaringizga achinmaysizmi? Yo'q, hech ham achinmayman. Asosan bu hunar qondan o'tadi. Buvimlar popopchi bo'lganlar. Bu hunar qilishga mehnat, sabr, asosan sabr kerak. Eng muhimi zavqlanaman. Shahnozoppa, albatta hammamizni qiziqtiradi. Har bitta bizning mamlakatimizda yaratilgan hunarmandchilik namunalari xorijliklarni ham e'tiborini tortadi. Va mana shu kashtachilik namunalariga xorijliklarni e'tibori qanday? Ularning talablari va ehtiyojlari qanday? Juda yaxshi. Asosan qo'l mehnatiga ular juda ham hayratlanib qarashadi. Bizani O'rta Osiyoyimizga asosan hunarmandlarning ishini ko'rgani kelishadi. Butun dunyoga bizni O'zbekistonimizni, ona vatanimizni hunarmandlar tanitdi deb o'ylayman. Qo'l ishi har doim
hayratlanarli. İnsonni qo'li yaratayotgani uchun zavqlanib, hayron bo'lib, quvonib qabul qilishadi. Chunki bilasizmi, insonning qo'li bilan yaratilgan narsani har joyda va hamma joyda qulay bo'lgan paytda olib yurish mumkin. Mana shu xorijliklar uchun ham alohida bir aksessuarlar yaratganmisiz? Masalan, sumkachalar deymizmi yoki bir hamyonlar deymizmi? Chunki ularni doim olib yurish qulayda. Telefonlarga g'iloflar, sumkachalar asosan xorijlikka kelgan sayyohlarimiz, mehmonlarimiz o'zini vataniga, bizani vatanimizdan istalik olib ketadi. Shunda suvenirlar ko'proq, suvenirlar tikamiz. So'zanalar, suvenirlar asosan. Aziz tomoshabinlar, hozir biz Shahnoza opa bilan birgalikda joynamozga naqshlarni, gullarni solish jarayonini kuzatamiz va Shahnoza opa bizga ularni tikish jarayonini ham ko'rsatib berasizmi? Albatta. Mana hozir joynamoz bichib oldik. Endi bunga gul solish, naqsh solish jarayonini boshlaymiz. Demak, tomosha qilamiz. Shahnoza opa, mana shu joynamozga naqsh solish jarayoniga qancha vaqt ketadi? Nima tikishimizga qarab, masalan, bu joynamoz, joynamozga rasm savolimiz 10 minutlik ketadi rasmni savolishimizga. Rasmni savoldik, endi buni iplar bilan ishlash jarayonini boshlaymiz. Demak, kuzatamiz. Shahnoza opa, bu joynamozlarga, kashtachilik namunalariga suratlar chizish uchun rassomning iqtidori ham bo'lishi kerak ekan-da, shundaymi? Albatta. Matematikada buni rasmlarni simmetrik joylashtirish jarayonlarida matematikadan ham xabardor bo'lishimiz kerak. Bir xil chiqarish uchun santimetr santimetrga rassomchilikdan ham xabardor bo'lishimiz kerak. Rasmlarni o'zimiz chizamiz. Albatta puxta ishlangan ish sifatli hamda ko'rkam bo'ladi. Albatta. Ishlash jarayonimiz shunaqa davom etadi. Ularga yana qizil ip solamiz, sarv rang solamiz. Shunda matoyimiz, joynamozimiz bitadi. Ya'ni ranglar uyg'unligi yuzaga keladi. Tabiatdan ilhom olib ishlaymiz. Tayyor bo'lganda joynamozimiz shu holatga keladi. Juda ham chiroyli. Bu tayyor bo'lgan holati shu tarzda ishlaymiz. Asosan hadiyalarga tikamiz. Ushbu joynamozni tayyor bo'lgunga qadar qancha vaqt ketgan? 1 soatlarda tayyor bo'ladi. Demak, 1 soatdan keyin siz tikishni boshlagan joynamoz ham o'z nihoyasiga yetadi va bu bunday ko'rinishga keladi. Albatta. Bilamizki, momolarimiz tomonidan bugunga qadar kashtachilik namunalarini hali hanuz davom etib kelayotganligi, hunarmandlarimiz orqali bu an'analarning yanada rivojlanib taraqqiy etib borayotganligi albatta bizni quvontiradi. Azizlar, bugungi lavhalarimiz orqali Hunarmand ustaxonasi sahifasi orqali siz barchamiz uchun qiziqarli bo'lgan hunarmandchilik namunalarini, kashtachilik namunalarini qanday yuzaga kelishini, qanday bunyod bo'lishini tomosha qildingiz. Tong nafasi ko'rsatuvi esa davom etadi. Bahor yashil maysalarning titrog'i go'zal. Ranglar jilosidan uyg'onar olam. Bahor yuraklarning mangu hayrati. Bahor musaffo osmonda uchar orzular.
Tong nafasida ko'klam iforini his eting. Bahor. Olcha gullaridek chiroyli olam. Nefesiyle bahorni munosib yashang. Bahor muhabbatning eng sirli ismi. Bahor ko'ngillardan boshlanar bahor. Yashil yo'laklarda odimlar hayot. Bahor dunyoni baxtlarga burkagan mavsum. Tong nafasida bahor ohanglari sizga baxshida. Bahor ko'ngil bog'imizda mangu qol. Shod ko'ngil yillar bo'yi, yillar bo'yi. Seni bilmam. Tong nafasi dasturi davom etadi. Va bizning mehmonimizni qarshi oling. O'zbekiston kinematografiya agentligi axborot xizmati mutaxassisi Dostonbek Rahmatullayev studiyamizda biz bilan mehmondalar. Assalomu alaykum. Dasturimizga xush ko'rdik. Rahmat. Xush kelibsiz. Kayfiyatlar yaxshimi? A'lo darajada. Dostonbek, so'nggi paytlar kinematografiya agentligida bir qancha yangi loyihalar ustida ish olib borilyapti va soha mutaxassislari, yurtdoshlarimiz, xorijlik mehmonlar o'rtasida bu loyihalar baham ko'rilyapti. So'nggi paytlarda qanday yangiliklar? Mana so'nggi paytlar prezidentimiz tashabbusi bilan kinematografiya agentligi tomonidan taniqli kinoijodkorlardan iborat kinokarvon loyihasi amalga oshirilyapti. Bu kinokarvon loyihasining eng asosiy maqsadi o'sha yurtimizda turli xil viloyatlarda, chekka-chekka qishloqlarda, mahallalarda, maktablarda, litsey, o'quv dargohlarida o'sha kinematografiya agentligi buyurtmasiga binoan suratga olingan turli mavzudagi filmlar, hujjatli filmlar, animatsion filmlar, badiiy filmlarni namoyish etish va shu bilan bir qatorda o'sha namoyishlarda shunchaki namoyish etish emas, balki o'sha xalqimiz sevgan, elimiz tanigan, bilgan mashhur kinoijodkorlar bilan birgalikda sayohat qilish va mana shu sayohatlar asnosida o'sha chekka-chekka viloyatlarda, hududlarda turli xil insonlar bilan, o'quvchilar, talabalar bilan, kinoni sevadigan muxlislar bilan ko'rishib, o'sha suhbat qilish, ular bilan jonli muloqotlar, davra suhbatlari olib borish. Biz bilamizki, elimiz tanigan, suygan O'zbekiston xalq artistlari, xizmat ko'rsatgan artistlar asosan Toshkent shahrida ijod qilishadi. Chekka viloyatlardan, hududlardan har doim ham insonlar kelib, Toshkentda o'sha kinoteatrga tushib yoki bo'lmasam teatrlarga tushib, ularning ijrolarini ko'ra olmasligi mumkin. Kinematografiya agentligi buni hisobga olgan holda mana shu kino filmlar bilan bir qatorda o'sha kino ijodkorlarni viloyatlarga safarlarini uyushtirishadi va bu asnosida o'sha viloyatdagi hududlarda yashovchi insonlar ana shu yulduzlarimizni o'z ko'zlari bilan ko'rib, jonli muloqot olib borishadi, ular bilan suhbat qilishadi va savol-javoblar o'tkaziladi. Karvon qaysi hududlardan o'tadi? Yo'l bosib o'tishi rejalashtirilgan. Kinokarvon hozircha o'sha yurtimizni hamma viloyatlariga safar qiladi. Mana biz yaqinda Farg'ona, Andijon, Namangan viloyatida vodiy safari. Vodiy safari hamda Qashqadaryo viloyatiga safar qildik. Farg'ona, Andijon, Namangan viloyati safar qilganimizda bizni juda ham yaxshi kutib olishdi. U yerda biz kinematografiya agentligi buyurtmasiga binoan suratga olingan Ayol qalbi filmini namoyish qildik. Rejissor Jamilaxon Po'latova aynan ayol rejissor tomonidan suratga olingan ushbu film shifokorlar taqdiri va hayoti haqida hikoya qilinadi. Xabaringiz bor, yurtboshimiz tashabbusi bilan so'nggi yillarda shifokorlarga juda ham katta e'tibor berilyapti. Aynan tibbiyot sohasi mutaxassislari yurtimizga kerak. Mana biz pandemiyani boshdan o'tkazdik. Undan tashqari inson salomatligi birinchi o'rinda. Ayniqsa inson qadrini ulug'lash va faol mahalla yilida mana shu film, Ayol qalbi filmi juda ham yaxshi kutib olindi. Viloyatlarda shifokorlarga ham taqdim etdik. Aynan tibbiyot sohasida o'quvchilarga, talabalarga, texnikumlarda namoyishlar bo'lib o'tdi va ular bu filmni juda ham iliq kutib olishdi. Bu filmda o'sha O'zbekistonimizni, o'zimiz sevgan kino yulduzlarimiz Ra'no Shodiyeva, Ra'no Yarashova,
Ulug'bek Yunusov, Ulug'bek Rustamov va boshqa aktyorlarni ijrolarini ko'rishimiz mumkin. Xalqimiz bu filmni juda ham iliq qarshi olganlarini xabarini eshitib men juda ham xursand bo'ldim, chunki men bu filmda ovoz bergandim umida. Albatta, inson uchun o'sha qilgan mehnatlari yuzaga chiqsa, bu nihoyatda o'sha xursandchilik onlari. Albatta, baribir har qanaqa ijodkor uchun birinchi o'rinda o'sha tomoshabinlarning mehri, ularning olqishi, e'tibori, chunki ijodkor shuning uchun ijod qiladi. Shuning uchun ijod qiladi. Va ana shu tomoshabinlarni qarsagi, ularni mehr muhabbatini sezganda, ko'rganda u o'zini ishidan yana ham faxrlanadi. Aynan mana shu ayol qalbi filmida ham tomoshabinlar iliq kutib olishdi-da, ayniqsa ayollar auditoriyasi keng bo'ldi. Chunki so'nggi yillar biz bilamiz, gender tenglik masalalariga, ayollarni faolligiga, jamiyatda o'zini tutishi, madaniyati, ularni bilim saviyasini, ilmini oshirishga juda ham katta e'tibor berilyapti. O'z ayollar ko'p film ko'ramiz, seriallar ko'ramiz, asosiy tomoshabin o'sha ayollar, to'g'rimi? Erkaklar ko'pincha o'sha yumushlar bilan band bo'lishadi. Baribir O'zbekistonimizni porloq kelajagi, farovon turmushi baribir ayollarga bog'liqda. Baribir sog'lom ona, sog'lom bola deb aytishadi. Ertalabdan maqtovlar eshitish qanchalik yaxshi? Kinematografiya agentligi bu borada yana ko'plab loyihalar amalga oshiriladi. Oldinda o'sha ayol mavzusiga umuman bizning jamiyatimizda kerakli bo'lgan mavzularga bag'ishlangan filmlar juda ham ko'p. Yana o'sha Yo'qlikka yo'l nomli film ham suratga olinganda, uning taqdimoti masalasida ham to'xtalib o'tsak. Rejissor o'zbek, eng katta ayol o'zbek rejissori Qamara Kamalova tomonidan ishchi nomi Yo'qlikka yo'l va u hozirgi nomi Kim deysan seni deb nomlangan badiiy film suratga olindi va premyera qilindi. Bu film uzoq yillar davomida yolg'iz yashagan teatr aktrisasi haqidagi film. Bu yerda ham ayollarga e'tibor. Uni bosh qahramon O'zbekiston xalq artisti Malika Ibrohimova ijro etdilar va bu film ham juda ham yaxshi kutib olindi va premyera qilindi. Aynan bu filmda ham biz o'sha uzoq muddat yolg'iz yashagan umrini kasbiga, ishiga, o'zini sadoqatini o'sha birinchi vafot etib ketgan turmush o'rtog'ining xotirasiga bag'ishlagan ayolning taqdirini, qismatini ko'rishimiz mumkin. Bu film ham juda ham iliq kutib olindi. Mana yaqinda Qashqadaryo viloyatida kinokarvon bilan bo'ldik. Kinokarvonda o'sha Qashqadaryoda biz Kim deysan seni filmini, Av filmini, 101-chi reys, bir kunlik to'y kinokomediyalarini premyeralarini o'tkazdik. Bu namoyishlar ham juda ham yaxshi kutib olindi. Ayniqsa Bir kunlik to'y kinokomediyasi bu sarguzasht kinokomediya bo'lib, tomoshabinlar qiziqib ketishdi. Baribir har bir inson sarguzashtga qiziqadi, ayniqsa komediyaga, chunki kayfiyatni ko'taradi. Masalan, har qanaqa paytda sharoitda tomosha qilsangiz, komediya siz uchun yoqadi-da. Mana shu filmlar Targ'ibotda, kinokarvonda juda ham iliq kutib olindi va hamma muxlislar o'sha ijodkorlarga kinokarvonda yana kelinglar, yana tashrif buyuringlar deb hatto uylariga ham taklif qilishdi. Karvon hali ham yo'ldami? Albatta, hozirda kinokarvon o'sha respublikamizda Qoraqalpog'iston Respublikasiga, bundan tashqari Xorazm hamda Samarqand viloyatlariga safarni uyushtiradi. Ana rejalar. Haqiqatan ham Rustambek, keling, ayni shu fursatlarda suhbatimiz bilan aloqador bo'lgan lavhamiz bor. Yana ham muxlislarimiz kengroq tasavvurga ega bo'lishadi, birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat. Va bu lavha orqali teletomoshabinlarimiz yanada batafsil taassurotlarga, tasavvurlarga ega bo'ldi degan umiddamiz. Dostonbek, so'nggi paytlar aynan o'sha san'at sohasi, madaniyat sohasi, film sohasi, animatsiya sohasida bir qancha yangiliklarni guvohi bo'lyapmiz. Mana o'tgan aprel oyida ham bir qancha haftaliklar, festivallar, turli xil hududlardan tashrif buyurgan mehmonlarimizni yurtimizda qarshilash jarayonlarini guvohiga aylandik. Bu kabi tadbirlar, loyihalar aynan soha rivojiga qanday yutuqlarni taqdim etyapti deb o'ylaysiz? Mana alohida ta'kidlab o'tish kerak, o'sha aprel oyida O'zbekistonda ilk bor Toshkent xalqaro animatsion forumi bo'lib o'tdi.
Kinematografiya agentligi tashabbusi bilan ushbu forum xalqaro doirada o'tkazildi. Bunda eng asosiy maqsad o'sha yurtimizda nafaqat kattalar, balki bolajonlarni ham e'tibordan chetda qoldirmagan holatda o'sha dunyoning eng yetakchi mamlakatlarini animatsion filmlari olib kelinib, bizda namoyish etildi va eng asosiysi o'sha dunyoda yetakchi bo'lgan animator mutaxassislarni seminar treninglari, shu bilan bir qatorda o'sha master-klasslari, mahorat darslari o'tkazildi. Ushbu animatsion forum endilikda muntazam ravishda o'tkaziladi. Kinochilar uyida namoyishlar o'tkazildi. Ushbu namoyishlarda yurtimizda ko'plab bolajonlar ishtirok etishdi, kattalar ishtirok etishdi. O'zimizdan animator mutaxassislar ishtirok etishdi. Biz bilamizki, jahonda texnologiyalarning rivojlanishi o'sha animatsiya sohasini rivojlanishiga katta turtki bo'lgan. Bizda ham mana shunday texnologiyalar olib kirilyapti. Va mana shu texnologiyalarni ishlatish uchun albatta mutaxassislar yetuk bilimga, tajribaga, saviyaga ega bo'lish kerak. Mana shu forumdan ko'zlangan eng asosiy maqsad ham o'sha o'zimizdagi animatorlarni o'sha tajribasini oshirish, ularning malakasini oshirish, kelgusida o'sha agar til biladigan, tilni yaxshi biladigan animatorlar bo'lsa, xorijda tajriba almashish maktablarini, o'quv kurslarini joriy qilish. Bu kabi loyihalarning afzal jihatlari nimalarda deb o'ylaysiz? Umumlashtirgan holda hamma loyihalarni. Hamma loyihalar eng asosiy bu yerda eng asosiy maqsad kinematografiya sohasini rivojlantirish. Biz bilamizki, ma'lum bir soha o'z-o'zidan rivojlanib qolmaydi, unga e'tibor kerak. Ayniqsa xorijiy e'tibor bo'lsa, ya'ni jahon standartiga mos bo'lgan e'tibor bo'lsa, bu juda ham ko'zga ko'rinarli natija beradi. Chunki biz bilamizki, aynan kino faqatgina bitta millat uchun ishlanmaydi, u butun dunyo uchun ishlanadi. Kinofilm suratga olsak, biz millatimizni butun dunyoga namoyish qilamiz. Biz bilamiz, sport mamlakatni dunyoga tanitsa, kino san'ati bu millatni dunyoga tanitadi. Kinematografiya agentligi buyurtmasiga binoan so'nggi yillarda olinayotgan har qanaqa mavzudagi filmlar, animatsion filmlar biz milliy mavzularimizga, mentalitetimizga, o'zimizni turmush tarzimiz, o'zbek an'analari, qadriyatlariga xos bo'lgan filmlar ishlanyapti va mana shu filmlar aynan turli xil forumlar, festivallar, konkurslar, tanlovlar orqali namoyish etilsa, yurtimizning har qanaqa chekka-chekka hududlarida mana kinokarvon bilan, kinoijodkorlar bilan namoyish etilsa, bu qaynoq taassurotlarni uyg'otadi. Menimcha bu keng tajriba maydoni ham bu. Keng tajriba maydoni bo'ladi va eng asosiysi bu ijodkorlarning o'zida ham shijoat uyg'otadi. Chunki siz masalan kimlardir Toshkentga kela olmasligi mumkin poytaxtga, kimlardir poytaxtdagi muxlislar bilan suhbatda bo'lib viloyatlarga bora olmasligi mumkin. Qaysi aktyor, aktrisalar masalan, kinokarvonda ular o'sha bemalol safar uyushtirib, o'sha chekka-chekka hududlarda borib xalq bilan muloqot qiladi va eng asosiysi ular o'zlari uchun yangi filmlar, yangi mavzular uchun g'oyalar to'plashadi. Masalan, o'sha turli xil yurtimizning chekka hududlaridagi yurtdoshlarimiz, qarangki, mana endigina premyerasi taqdim etilgan filmlarni birinchilar qatorida tomosha qilishyapti. O'zlari istiqomat qiladigan hududda. Bu ham o'sha yurtdoshlarimizga kino san'atini hurmat qilgan, muhabbat qo'ygan yurtdoshlarimizga taqdim etilgan imkoniyat va o'sha siz aytib o'tgandek, kino ijodkorlarimiz Qoraqalpoqdan deymizmi, Andijondan deymizmi, yurtimizning turli nuqtalaridan yangi g'oyalar bilan qaytishadi. Albatta, eng muhim o'sha ko'zlangan maqsad ham shu aslida. Baribir o'sha chekka-chekka tumanlarda, o'sha viloyatlarda, qishloqlarda mana shu ijodkorlarning chin muxlislari bo'lishadi. Ana shu muxlislarni ham o'ziga xos bir e'tiroflardan semirib qaytishadi. Kinokarvon bardavom bo'lsin deymiz. Iloyim, aytganingiz kelsin. Eng qiziqarli mavzular baribir xalqdan, xalq turmush tarzidan, ularning yashash sharoitidan olinadi. Va ana shu mavzular olinib film qilinsa, bu xalq uchun yana ham qiziqarli bo'ladi. Chunki xalqqa tanish bo'lgani uchun yaqinroq bo'ladi. O'shaning uchun ijodkorlar bilan xalq o'rtasidagi muloqot bardavom bo'lishi kerak deb o'ylayman va bu kelajakda kino sohasiga ham, umuman hamma madaniyat sohasini hamma tarmoqlariga o'zini natijasini beradi. Va taqdim etgan ma'lumotlaringiz uchun sizga tashakkur bildiramiz. Umid qilamizki, kinematografiya agentligi tomonidan tasvirga olinayotgan yangi filmlar, qolaversa, ushbu agentlikda amalga oshirilayotgan loyihalar soha rivoji uchun munosib hissa qo'shadi. Biz esa yangiliklarni kutib qolamiz. Rahmat sizga. Rahmat sizga. Ishlarga omad. Xush kelibsiz. Rahmat. Mayli Rustambek.
xayrlashishimizdan chiqmasin. Ha, chunki keyingi dasturlar muxlislarimizni kutib turibdi. Madaniyat va ma'rifat telekanali ijodkorlari albatta kun davomida sizning o'sha kun davomidagi rejalaringizga qaysidir ma'noda mazmun ulashuvchi dasturlarni hozirlab qo'yishgan. Albatta, tong nafasi dasturidan so'ng qiziqarli taqdimlar hali oldinda. Madaniyat va ma'rifat telekanalini kuzatishda davom eting. Buguncha xayrlashamiz. Omon bo'ling. Omon bo'ling.